Xo'p, assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Bizga ajoyib bo'lgan набор imiz tayyor. Bizda hozir buni Surxondaryo Uzunga jo'natyapmiz. Mana bu eng katta pichog'ini orqasiga yozib berdik. Mana u Javohirjon Ibrohimjon deb, tig'lari zanglamaydigan нержавейка, hisoblari teksalitda. Xo'p, ichida to'rtta pichoq, bitta nusat va bitta boltamiz bor. Boltamiz og'irligi 1 kilo 200. Chiroyli bunaqa rasmlarni tushirib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, buni narxiga kelsak, buni narxi unaqa qimmat emas. 1 million 100 ming qilib beryapmiz. Ichida pochtalarini o'zimiz to'lab beryapmiz. O'zbekistonda hamma hududiga доставка miz bor. Xo'p, mana bu terishiladigan pichog'i, ko'rishlaringiz mumkin. Juda bejirim, ajoyib bo'lib yasalgan. Kimga shunaqa набор lar kerak bo'lsa, shu pastdagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli bunaqa sumkalari bilan qilib beramiz.